Qarobchining yigitlari mard o'g'lon. Har ishda el uchun orzusi osmon, mehnatda peshqadam, qo'llari guldek, bilaklari kuchga to'la uloq choparlar. Qizlar esa hayoyu iffati birdek, nazokati oqila, mehrda sharof, so'zlari shirin, ko'ngil beg'ubor. Qadrini biladi, so'zlari aniq. Bunday insonlar qayda desangiz, bunday insonlar Qarobchida deyishim aniq. Kommentariyaga "Qarobchi legenda, Qarobchi legenda" deganlar, mana shu videoni qarobchiliklarga jo'natib qo'yamiz. Qanchalik legenda ko'ramiz. Qo'ng'irboy, Quchchi, Bo'rjig'or, Oqtoshliklar, qani bosamiz. Qishloqning bahori eng go'zal bahor. Shaharga ortiqcha intilma, bola. Shaharda varraklar erkin uchmaydi. Shaharning osmoni simlarga to'la. Qishloqda kuylasang, jo'shib kuylaysan. Tunlar.